kim eken? Tayo umitti avtobus ubilan yollarda yo'q xafa bo'lishga o'rin. Olg'a biz bilan qayrilishga maqsadimizga yo'llar eltadi bizni. Qo'rquv kelsa bilki aslo yolg'iz emasan. Chunki do'stlar har doim qutqarar seni. Kim ekan, kim ekan? Tayo umitti avtobus kun bo'yi yo'llarda yordamga tayyor u. Kim ekan, kim ekan? Tayo umitti avtobus yonimizda bo'lsa u, o'ylar kutadi uni. Yangi yopin